Assalomu alaykum, hurmatli Mustang jamoasini kuzatib turgan obunachilarimiz. Bugun 1-iyun 2025-yil. Hop, Qoraqalpog'istonlik Do'stmurzam akamizni granulyatorlar tayyor bo'ldi. Soatiga 30 kilodan 50 kilogacha yem chiqaradigan Moskva zadniy mostlik 125 diametrlik 6 mmlik matrisamiz. Mol qo'ylar razmeri, motorimiz 8 kilovat. Yozuvda yozilgan, lekin aslida ichida 4 kilovat bo'ladi. Alyumin motor. 220 da Primo 220 da ishlaydi. Mana stokimiz 222 ko'rsatyapti. Ushbu granulyatorımizda mol, qo'y, tovuq, baliq, любой yo'nalishga damashli holatda bemalol yem chiqarib ishlab chiqarishingiz mumkin. Soatiga 30 kilo, 50 kilo atrofida yem chiqaradi. Ro'zg'orbop, byudjetli varianti. Hozir bunda yem chiqarib ko'rsatib beramiz. Yemimizin tarkibida makka, bug'doy, kepe bor. Makka, bug'doy, kepe hammasidan bor. Xo'pda. Bemalol ro'zg'or bor. Uyda o'tirib biznes qilsam bo'ladi. Mollarga, qo'ylarga, tovuqlarga, baliqqa, quyon xohlagan yo'nalishda granula yem chiqarib, sifatli yem bilan boqishingiz mumkin. Qizib olguncha bir 5 minut davomida to'ldirmay turiladi. 5 minutdan keyin yemimiz qizib ketadi. O'shandan keyin bemalol o'sha matrisa qizigandan keyin to'ldirib solsa bo'laveradi. Agar svetingiz yaxshi bo'lsa, chiqarish tezligi normalni, xudo xolasa zo'r chiqaryapti. Qoraqalpog'istonga Do'stmurzam akimizga jo'natib beramiz. Bugun xolasa bu granulyatorimizni chigitni ham chiqarsangiz bo'ladi. Mana chigitimiz bor. Buni ham ko'rsatamiz. Osti tugagandan keyin chigit solamiz. Chigitimiz solyapmiz. Chigit boshqacha bo'lib chiqyapti. Oh, qo'lni kuydirishni boshladi. Chigit presledimi deganlarga mana chigitni ham presledi. Chigitning rangi boshqacha bo'lib, formasi o'zgaradi mana. Bo'ladi. Hop, ushbu granulyatorimiz soatiga 30 kilodan 50 kilogacha yem chiqaraveradi. Hop, preslari xohlasa chiroyli mana. Buni qizib chiqdi yem, hozir qizigan yemni sirazi qoplab bo'lmaydi. Buni yoyib, quritib, sovutiladi, keyin qoplab qo'ysa bo'laveradi. Bu yemimiz misol uchun kaloriyasi o'zi oshib chiqyapti, sababi o'zi yarim pishgan tayyor mahsulot bo'lib qoldi. Kimga shunaqangi granulyatorlar, drobilkalar, hashim ediladiganlar kerak bo'lsa, Qo'qon shahar 4-avtobazdan ochilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.